Birinchi ko'rganimda bu o'yin narxi bunaqangi arzon bo'lishi mumkin emas deb o'ylagandim, lekin o'rtoqlar bu haqiqat ekan. Video oxirida narxni aytib o'taman. Shunaqangi chiroyli xonadonni arzimagan pulga, ya'ni kvartira narxida sotib olsanglar bo'ladi. Endi orzularingiz ushalish uchun ko'p pul to'plashingiz shart emas. 2-3 sotkuli 4 ta xonadan tashkil topgan mana shu xonadonni juda ham zo'r narxlarda sotib olishingiz mumkin. O'ng tomonda oshxonalari, chiroyli fasadlarga ega bo'lgan shinamgina xonadon. Chap tomonimizda bo'lsa mehmonxonamizni dizaynlari mana shunaqa aboylardan kombinatsiya qilingan, devorlarda ajoyib bir dekorlar ishlatilgan. Koridor bo'ylab yurganimizda bu yerda xonalarimiz joylashgan. Ota-onalar xonasini kattagina rasmda qilishibdi. Orqa hovliga qaragan eshik va romlari qilingan ekan. Hamma zamonaviy va chiroyli uy qidiradi, lekin ko'p odam narxini qimmat deb qo'rqadi. Mana siz izlagan uyning ideal namunasi. 95 mingga mana shu xonadonni sotib olsangiz bo'ladi. Toshkent shahar Bektemir tumani, Safsargul mahallasi. Katta yo'ldan 300 metr kirganda mana shu chiroyli yangi xonadonimiz, hech kim yashamagan xonadonimiz sotuvga qo'yildi. Mana bu yo'lni hamma biladi, o'rtoqlar. Bektemir